Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz doimiy kuzatuvchilar. Bugun sizlarga Toshkent viloyati Qibray tumanidagi Turk mahallasidagi 6 sotli uchastkani ko'rsatamiz. Uyimiz pishig'ishdan ko'tarilgan. Demak, ko'chalarimiz polni asfalt bo'lgan, kanalizatsiya, elektrika, gaz hammasi bor. Kommunikatsiyadan qiyinchilik yo'q. Demak, hovliga kirib olamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Uzungina yo'lakchamiz. Bu yerda bemalol ikkita krossover sig'adi, ya'ni katta jip mashinamiz sig'adi. Tapchanlar qo'ygan. Hovlimiz o'zi ko'rinishi katta ko'rinyapti. Ya'ni 12 sotlik hovli, ushbu hovlining yarmi 6 sotlikka sotiladi, qolgani boshqa odamga tegishli. Demak, hovlimiz ana ko'rinishi, uyimiz ana ichki fasadini ko'ryapmiz. Yuqoridan ko'rishimiz mumkin. To'liq ta'mirdan chiqqan, bemalol kirib shundoqini yashaysiz. Hech qanday rasxoti yo'q. Uyimizdan o'ng burchagida podvalga tushadigan joyimiz bor. Uyimiz to'liq podval qilingan do'stlar. Bismillahir rohmanir rohim. Kirganimizda kattagina xol. To'g'ri ikkita xona, oshxona, spalni va sanuzlimiz bor. Yuqorida bitta xonamiz, ya'ni o'zining xona bor. O'ng qo'ldan boshlab ko'rsatamiz. Birinchi xonamiz oshxona. Mana oshxonamiz ko'rib turibsizlar. Ixcham yaxshi oshxona qilingan. O'rtada sanuzlimiz, unitas, vanna, rakvina o'rnatib qo'yilgan. Keyingi xonamiz spalni bo'lyapti. Ushbu spalnini yana qo'shimcha joyimiz bor. Keraksiz narsalarni taxlab qo'yishingiz mumkin. Doim ishlatiladigan narsalarni. Deraza romlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda akva plastik romlar qo'yib qo'yilgan, reshetkalar qilingan. Xonadonni o'z sotilar, mebel texnikasi olib chiqib ketiladi do'stlar. Ya'ni uzun holdan zalga kirib boramiz. Zalimiz kvadrat shaklida, ya'ni 5x5 25 kvadrat tashkil etadi. Bu ham chiroyli qilingan. Keyingi xonamiz yana bitta spalni. Qizlar xonasi. Va yuqorida yana bir uzun xonamizni ko'rsatib o'tamiz. Katta bir xona bor. Ushbu xonamiz darvozaxonani tepasida joylashgan. Xonani eni 5 metr, uzunasi esa 9 metr tashkil etadi. Ya'ni 45 kvadrat, 50 kvadrat atrofidagi xona. Uyimiz to'liq pishig'ishdan ko'tarilgan. Narxlarni uy egalaridan so'raysiz. Qaytarib o'tamiz. Toshkent viloyati, Qibray tumani, Turk mahallasida joylashgan. Yana Farovon MFE. 6 sotli uchastkamiz sotuvda. Xalqiga rahmat, sog'lik, salomat bo'ling.